o'zbekiston liberal demokratik partiyasi viloyat kengashi vakillari mahalliy kengash deputatlari guruhi a'zolari ishtirokida 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi o'zbekistonning taraqqiyot strategiyasidagi 32 maqsadda belgilangan chorvachilik ozuqa bazasini kengaytirish va ishlab chiqarish sohasi hajmini 1,5-2 barobar ko'paytirish masalasi yuzasidan gurlan tumani miqyosida olib borilayotgan ishlar yuzasidan o'rganish olib borildi bu haqda muxbirimiz batafsil so'z yuritadi partiya vakillari o'rganish olib borgan tumandagi mana bu fermer xo'jaligi o'z faoliyatini 2019-yilda 30 ta naslli qoramol bilan boshlagan go'sht va sut yo'nalishida boqilayotgan nasldor qoramollar soni bugungi kunda 80 tadan oshiqni tashkil etadi ajratib berilgan 30 gektar yer maydonida chorva mollari uchun beda makkajo'xori va bug'doy kabi ekinlar yetishtirilib qoramollar uchun silos va yem hashak tayyorlanadi sut yo'nalishidagi sigirlardan kuniga 200 yuz litrgacha sut olinib tumandagi maktabgacha ta'lim muassasalarga yetkazib beriladi go'sht yo'nalishida boqilayotgan buzoqlar 2 yilda 1 tonna tosh bosishini inobatga olsak bozorlarni go'sht mahsuloti bilan ta'minlashda ham anchagina imkoniyatlar yaratilishini anglash mumkin partiya vakillari fermer xo'jaligi a'zolari bilan muloqotlar davomida chorvachilik ozuqa bazasini kengaytirish borasida mavjud muammolar va kelajakdagi rejalar bilan qiziqdilar yildan yilga naslli mollarni mahalliy sharoitda ko'paytirish bilan birga ularni ozuqa yem hashak bilan ta'minlash ham muhim ahamiyatga ega binobarin tegishli tartibga ko'ra bunday xo'jaliklarga har bir shartli mol uchun o'rtacha 50-60 sotixdan yer ajratib berilishi lozim o'rganishlar davomida esa xo'jalikning yeri bu ko'rsatkichdan kam ekanligi aniqlandi Shuning inobatga olgan holda fermer xo'jaligi rahbari chorva mollari uchun ozuqa yetishtiradigan qo'shimcha yerlar bilan ta'minlash zarurligi hamda sutni qayta ishlash va bug'doyni gidroponika usulida undirib undan qoramollar uchun ozuqa tayyorlash bo'yicha yangi innovatsion loyihalarni hayotga tadbiq etishda kredit mablag'lari ajratilishida amaliy yordam zarurligini bildirdi partiya va uning tumandagi deputatlik guruhi a'zolari mazkur masalalarda tegishli mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorlikda fermer xo'jaligiga amaliy yordam berishga kelishib oldilar bu kabi o'rganishlar tumanlarda davomet that